9-oktyabr. Mana qaranglar, 2 kundan beri hamma yoqlarni aylanib, yo'l yurishsa ham mo'l yurib kelgan klientlarimizga shunaqa chiroyli sarpa komplektlar qilib beryapmiz. Hali hech qayerda yo'q, hech qayerga bermagan modeldagi bogemalarimizni, новинка model, 2025 ham deb bo'lmaydi, oktyabr o'zida chiqqan новинка model bogemalarimizdan xarid qilib oldilar klientimiz. Bu yoqda shunaqa uch qavatli сервировка larimiz, quyma tillalar bilan ishlangan фужер, мартинка deysizlarmi, печеница, qoshiq komplekt, termoslarimizdan ham xarid qilib olishdi. Qaranglar, shunaqa chiroyli sarpa komplekt qilib beryapmiz bularga. Mana bu yerda bittalab ko'rib, tekshirib olishyapti. Qalay ekan, ejon, yoqdimi o'zinglarga? Yoqdimi o'zingizga? Ha, judayam yoqdi, rahmat. Yoqarida. Yaxshi kutib olishyapti. Ana. Yaxshi tushuntirib, hammasini nima qilib berishyapti. Allohga shukur, ko'ryapman, to'ylarga buyursin olgan narsalarimiz. Inshaalloh. Sizlarga ham omadinglarni bersin, tan joninglarni Yetganingiz sog' kelsin. qilsin, umringlar uzoq bo'lsin. Doimo olinglar, o'ldirmayli, bozoringlarni bersin hammanglarni ham, rahmat. Yetganingiz Hammanglarga. kelsin, rahmat.